Sun'iy intellekt haqida so'nggi yangiliklar. Tesla avtomobil ishlab chiqarishni qisqartirmoqda. Diqqat markazida sun'iy intellekt va robototexnika. Kompaniya Model S va Model X kabi kam sotilayotgan mashinalarni ishlab chiqarishni to'xtatdi. Ularning zavodida endi Optimus nomli aqlli robotlar yaratiladi. Tesla Elon Muskning XAI kompaniyasiga 2 milliard dollar sarmoya kiritdi. Tesla avtomobil sotishda daromad kamayganligi sababli AI va robot biznesiga ustuvorlik bermoqda. Demak, savol kelajakda mashinalar emas, robotlar ustun bo'ladimi? Albatta, obuna bo'lishni unutmang. Sun'iy intellekt haqida so'nggi yangiliklar. Tesla avtomobil ishlab chiqarishni qisqartirmoqda. Diqqat markazida sun'iy intellekt va robototexnika. Kompaniya Model S va Model X kabi kam sotilayotgan mashinalarni ishlab chiqarishni to'xtatdi. Ularning zavodida endi Optimus nomli aqlli robotlar yaratiladi. Tesla Elon Muskning XAI kompaniyasiga 2 milliard dollar sarmoya kiritdi. Tesla avtomobil sotishda daromad kamayganligi sababli AI va robot biznesiga ustuvorlik bermoqda. Demak, savol kelajakda mashinalar emas, robotlar ustun bo'ladimi? Albatta, obuna bo'lishni unutmang.